Mamlakatimiz va xalqimizning farovon kelajagi uchun yana bir muhim qadam bo'lgan referendumda fuqarolarimiz faol ishtirok etishdi. Xorijiy davlatlardan kelgan ekspertlar ushbu jarayonlarning borishini kuzatishdi. Ular qator saylov uchastkalarida bo'lib kuzatish barobarida fuqarolarimiz bilan ham suhbat qurishdi. Xorijiy kuzatuvchilarning referendum jarayoni va ularda fuqarolarimizning ishtirokiga bo'lgan munosabatlariga qiziqdik. Bu referendum xalqning yanada farovonlikka erishishi, barqarorlik uchun xizmat qiladi. Qator saylov uchastkalarini kuzatar ekanman, odamlarning ushbu referendumning o'zlari va mamlakat kelajagi uchun qanchalar muhim ekanligini anglagan holda ishtirok etayotganlarini guvoh bo'ldim. Bundan tashqari, referendumning tashkiliy jihatdan puxta o'ylangani meni ayniqsa quvontirdi. Referendumga kela olmaydiganlar, imkoniyati cheklanganlar uchun yashash manziliga borib ularning ishtirok etishi ta'minlanmoqda. Bundan tashqari, turli siyosiy partiyalar vakillari ham kuzatuvda ishtirok etayotgani jarayonlarning shaffof tashkil etilganini namunasidir. Мы соседние страны очень рады и внимательно. Biz qo'shni davlat sifatida O'zbekistonda sodir bo'layotgan muhim voqealarni diqqat bilan kuzatib boramiz. Chunki ular Markaziy Osiyo mintaqasi mamlakatlarining umumiy rivojlanishiga bevosita ta'sir ko'rsatadi. Ushbu muhim tadbirga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish yuqori saviyada tashkil etilgan. Poytaxtdagi ko'plab saylov uchastkalariga tashrif buyurib, O'zbekiston xalqi o'z mamlakati konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish uchun ovoz berishga mas'uliyat bilan kirishganini ko'rdim. Biz, ya'ni ekspertlar hamjamiyati uchun asosiy omil shundaki, yangilanajak konstitutsiyaning mazmuni qo'shni davlatlar bilan yaxshi qo'shnichilik, o'zaro ishonchli munosabatlar o'rnatilgandan dalolat beradi. Well, it's a great pleasure to be on Uzbekistan during this historical moment. O'zbek xalqining kelajagi uchun muhim bo'lgan qarorni qabul qilishga qaratilgan ushbu referendumda odamlarning to'g'ridan-to'g'ri faol ishtirokini kuzatdim. Ovoz berish jarayoniga kelganlar bilan ham muloqot qildim va ularning ushbu islohotlardan umidi kattaligini, ayniqsa yoshlar turli sohalardagi taraqqiyot uchun o'z ovozlarini berishdan mamnun ekanliklarini bildim. Shu bilan birga gender tenglik hamda barqaror rivojlanish maqsadlariga erishish bilan bog'liq qator unsurlarning ta'minlanishiga qaratilgan islohotlar albatta xalqaro hamjamiyat tomonidan ham ma'qullanadi.